Bu dünya bir köhne bozor. Kimdir zordir. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshi, rahmat. Ina Maryamjon milliy liboslarni, shunga milliy liboslarni giyib kutib qoladi sotuvchilar. Qarasa bizlara bir bu yerdan yangiliklar bor, novlar bor, bir qator ko'rsatib tanishtirib o'tsangiz. Qani milliy liboslarni tichlaridan bor, ayollarimiz uchun aboyalarni tichlaridan bor, galing salomliq ko'ynaklaringiz bormi? Hammasini aytib o'tsangiz. Ina bu yerda har Ayollarimiz xil uchun turdagi aboyalardan bor, ang shunda. Hamon katta assortimentda oldirib ko'pmiz aboyalarimizni har xil svetidan, razmeridan topsalar bo'ladi. Necha so'mdan boshlanadi? 100 ming so'mdan aboyalarimiz hammasi. Shunda taxyalar ham har xil turlaridan bor. Ang. Taxiyalar ham har xil Bular necha turli. so'mdan? Taxiyalarimiz 55 ming so'mlardan boshlanadi. Bu yerda ina yo'q narsani o'zi yo'q desak ham bo'ladi, aziz obunachilar. Har xil narsalardan bor. Bu yon tarafda ina aboyalarning kaltalaridan ham bor. Bular necha so'mdan? Bular 150 ming so'mdan. Razmerlaridan muammo yo'q ang shunda. Ava, Assortiment ko'p. Ava. Assalomu alaykum Xorazm eksklyuziv kanali obunachilari, aziz yurtdoshlar. Bugungi videorolikimiz milliy liboslarga bag'ishlanadi. Videoni o'tkazmay ko'rib turinglar. Sizlar uchun yangiliklar bor, ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Sizlardan bir like bo'lsin, bizani qo'llab-quvvatlab turinglar. Kanalda yangi kuzatuvchi bo'lsangiz, podpiska bosib qo'yishni unutmang. Adreslarni eng oxirida tushuntirib o'tamiz. Keyin ro'mollar necha so'mdan? Ro'mollar 35 ming so'mdan boshlanadi. 35 ming so'mdan ro'mollar, aynan har xil svetlaridan bor. Yon tarafdan bor aynan ro'mollardan. Bu yerda muskoy, jenskiy har xil taxiyalardan bor shunday. Bu yerda muskoy taxiyalar necha so'mdan boshlanadi? Taxiyalar 5 ming so'mdan boshlanadi. 5 ming so'mdan boshlanadi. Xohlagan turingizdan topsangiz bo'ladi. Ina bunda hozir необычный shapkaga tushirilgan xayollar ham chiqib boshlabdi. Ina aziz obunachilar, yangilik. Ina Xiva deb yozilganlar ham bor. Endi suvenir olaman deb Xivaga borib yurishlaringiz ham shart emas. Ina hamma viloyatni milliy taxiyalaridan topsangiz bo'ladi ina bu yerda. Qozoqlarniki ham bor hattoki. Bemalol kelib o'zlaringiz ko'rib xarid qilsangizlar bo'ladi. Ina bu yerda milliy so'mkalarimizdan ham bor. Ina har xil turdagi har xil variantlari bor. Xohlasangiz qo'lingizda tutib yurasiz, xohlasangiz elingizga osib yurasiz. Ina so'zanalar tushirilgan Xorazm deb yozilganlar ham bor ina. Bular necha so'mdan ekan? 25 ming so'mdan boshlanadi. 25 ming so'mdan kelib xarid qilsangiz bo'ladi ina. Bu yoqda ina kosheloklar ham bor ekan. Kosheloklar ham har xil turidan bor. Bular necha so'mdan? Bular 15 ming so'mdan boshlanadi kosheloklarimiz. Rossiyaga podarkaga olish uchun dim yaxshi hammasi. Qulay, Bemalol. hamyonbop narxlarda. Bemalol podarka olaman desangiz ham endi Xivaga borib yurishni hojati qolmadi aziz obunachilar. Bemalol Maryamjon milliy liboslarni kelsangiz ina xohlaganingiz sopol idishlar deysizmi, Ya haykalchalar deysizmi, har xilidan topishimiz mumkin. Bo'lmasa aynan laganlarmi, aynan Xiva deb yozilgan ham bor. Har xilisidan bor aynan. Suvenirlar bemalol kelib xarid qilaverasiz Urganchni o'zidan. Shunda bu suvenirlar necha so'mdan? 15 ming so'mdan. 15 ming so'mdan deb turibdilar aynan. Bu yerda aynan yilpig'ichlar ham bor aynan. Xiva deb yozilgan. Bular necha so'm? 35, 45 har xil. Aynan xohlagan gulingizni kelib xarid qilishingiz mumkin. Kichkinasi bor ekan, ulug'roqi bor ekan aynan. O'zingizga ma'qul bo'lganini kelib xarid qilaverasiz. Bu yerda aynan ro'mollar ham har xil turlari bor aynan. Qizlarimiz uchun aynan maktablarga kiyaman desa taxyalar ham har xilisidan bor aynan. Bu yoqda aynan cheklanmagan miqdorda topsangiz bo'ladi. Buni narxini aytib bering. 35 ming so'mdan boshlanadi narxlari. 35 ming so'mdan aynan. Sunnat bolalarimiz uchun ham aynan bu yerda sunnat kiyimlar bor. Aynan har xilisi bor. O'zingiz xohlaganingizni kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Necha so'mdan shunda bola? 150 ming so'mdan. 150 ming so'mdan. Sunnat kiyimlar. Yosh qizchalarimiz uchun, jiyanchalarimiz uchun bu ko'ylaklar necha so'mdan? Ko'ylaklarimiz 120 ming so'm, 85 ming so'm har xil. Demak, bular 85 ming so'mdan. Kelib o'zingiz istaganingizni xarid qilsangiz bo'ladi aynan. Assortiment ko'p. Cheklanmagan miqdorda har xil svetlaridan topsangiz bo'ladi. O'zingizga ma'qul bo'lganini kelib xarid qilaverasiz aynan. Farzandlarimiz uchun. Bunda yana metrajlar ham bor ekan. Bular necha so'mdan? 15 ming so'mdan metrajlarimiz. 15 ming so'mdan aynan. Shoygulli har xil gul tushirilganlari. Maktablarni, bog'chalarni bezatish uchun ham yaxshi. Bemalol kelib xarid qilsangizlar bo'ladi shu yerdan. Mana bu yerda xassadan tortib chopon, massi hamma narsani topish mumkin. Jalabka deysizlarmi, abaya deysizlarmi, ina hajga boraman degan og'alarimiz uchun ham ko'ylaklar bor bu yerda. Olib ko'rsatib bering. 65 ming so'mdan boshlanadi bular. Hozir issiq havoga dim yaxshi. Aynan Materiallar ham. issiga yotir deb turibdilar. Aynan ishlarni olib salqingina bo'lib yuraverasizlar. Aynan har xil ranglaridan, har xil razmerlaridan bor. Aynan issida endi ko'pincha oq svet ketadi. Aynan oq svetlaridan ham bor. Xohlasalar milliy oq svet usti past svetlarimiz ham bor. Otalarimiz uchun, umra haj safarlari uchun. Umra haj safarlarini niyat etib yurganlar bo'lsa, bemalol kelib shundan xarid qilsalar bo'ladi. Mana shunday oq svet. Har xilisidan bor ekan, aynan cheklanmagan miqdorda. Agarda ko'proq olaman, o'zim do'konimda ekib sotaman desangizlar, izi ko'p oxirang. Bemalol kelib sizlar bilan kelishib, xarid qilib, o'zlarini do'konlarida chekkaroq joylarda bo'lsa sotsalar bo'ladi. Bo'ladi, bemalol. Bu cho'girmalar necha so'mdan? 280 ming so'mdan cho'girmalar. Cho'girmalar 280 ming so'mdan ya. Xivaga borib yurishni hojati qolmadi aziz obunachilar. Mana cho'girmalarni har xil turidan bor. Sherozilar ham bor aynan bu yerda. Xohlasangiz. Massidan ham har xil turidan bor bu yerda. Aziz obunachilar, aynan kaltasimi, uzinimi yo bo'lmasa to'y etaman deb niyatlab yurganlar uchun, galini olaman deganlar uchun uning variantlaridan ham topishingiz mumkin. Mahsulot necha so'mdan boshlanadi? Mahsulotlarimiz 35 ming so'mdan boshlanadi. Koja, dermantin har xil variantlarimizdan bor. Har xil variantidan bor aynan. To'ya niyat etib yurgan bo'lsangizlar, bemalol Maryamjon milliy liboslarini kelaverasizlar. Buna chaponlarimiz 95 ming so'mdan boshlanadi. Paxtali, sintifolli tovarlarına qarab, tikilishlarini qarab bahosi o'zgaradi. To'y etaman deb niyat qilib yurgan obunachilarimiz bo'lsa, bemalol kelib Maryamjon milliy liboslaridan Xarid qilsalar bo'ladi. Hamma narsani shu yerdan bitirib ketadilar. Choponimi, massimi, taxyasimi, nov kerak bo'lsa shu yerdan topiladi hammasi shunday. Avan. Ina. Tovarlar yaxshi, qalin tikilgan. Shunday choponlarimiz bor. Ina. Ina choponlarning sifatini o'zlaringiz kelib ko'rsangizlar bo'ladi. Ichlari ham ina qalin etib tikilgan. Yaxshi chopon, garantiya beradilar. Bemalol o'zim kiyaman desangiz ham qishda issiqqina bo'lib yuraverasiz. Bu yerda ina turkman postunlar ham bor ekan, afg'on choponlar ham bor ekan, surxon choponlar ham bor ekan. Har xil turdagi choponlarni topishingiz mumkin bu yerda ina. Xorazmnikidan tortib ina boshqa davlatlarni ham milliy liboslarini topsangiz bo'ladi, aziz obunachilar. Assortiment ko'p, aziz obunachilar. Yangi kelinchaklarimiz uchun o'zlarini gelin saloma kiyim izlab yurgan bo'lsalar, har xil turdagi gelin salomlik kiyimlardan topsangiz bo'ladi. Maryamjon milliy liboslarida ina, aziz obunachilar. Bulancha so'mdan boshlanadi? 650 ming so'mdan boshlanadi. 650 ming so'mdan boshlanadi. Ina xohlagan svetingizni kelib saylab olsangiz bo'ladi ina. Milliy ko'ylaklar ham bor ekan, tayyorg'ina bulancha so'mdan? 250 ming so'm. 250 ming so'mdan ekan, aziz obunachilar. Ina bunda xohlasangizlar aboyali ko'ylaklardan ham topsangizlar bo'ladi. Ina do'ppilari bilan birga komplekt etib tuzatib qo'yibdilar. Ina bu yerda bolajonlarimiz uchun har xil milliy zagorkalardan, milliy kurjaklardan bor ekan. Ina shunday kurjaklarni olib bersangizda telefonlardan endi hozir hammada bir xil problema shu bolalar telefonni yopishadi. Telefondan ko'ra shunday kurjaklardan olib bersangizda ina milliy kiyim kiygan kurjaklarni o'ynasalar maqsadga muvofiq bo'lar edi. Bu kurjaklar necha so'mdan boshlanadi shunda? 25 ming so'mdan boshlanadi. 25 ming so'mdan boshlanadi ina kurjaklar. Milliy liboslarni kiyib xushroyatib qo'yibdilar ina. Bo'lmasa ina milliy taxyalar qo'yilgan zagorkalardan ham bor bu yerda. Bular necha so'm? Bular 25 ming so'mdan. 25 ming so'mdan. Ina bunda kapalaklar ham bor ina. Har xil adreslardan ina. Bular necha so'm? Bular 35, 25, 15 har xil. 15 ming so'mdan boshlanadi ekan. Sizlardan bir like bo'lsa, bizlarni qo'llab-quvvatlab turinglar. Kanalda yangi kuzatuvchi bo'lsangiz, podpiska bosib qo'yishni ham unutmang azizlar. Sizlar uchun foydali va manfaatli videoroliklarni chiqarib borishga harakat qilamiz. Adresdan tushuntirib o'tadigan bo'lsak, ina Urganch dehqon bozori 5 blok savdo majmuasining ro'parasida joylashgan bo'ladi. Bu yon tarafimiz ina Samooptim, Urganch City Mall, Feruzka magazini. Shu yerdan bir 50 metrdan kelsangizda chap qo'lingizda Maryamjon milliy liboslar deb yozib qo'yibdi. Bu yon tarafdan keladigan bo'lsangizlar, Ko'naboniy, Mashal tarafdan kelaverishingizda Ko'naboniydan o'tib, shu yerda yana domni tagida o'ng qo'lingizga aylanasiz. Shu yerda 50 metr kirsangiz, shu yerda Maryamjon milliy liboslar deb yozib qo'yibdilar. Shu yerda joylashgan bo'ladi. Shunday milliy liboslarni izlab yurganlar bo'lsa yoki to'y etaman deb niyat etib yurganlar bo'lsa yoki shunday donishlaringiz bo'lsa, samolyotlarni uchirib qo'yishni ham unutmang aziz obunachilar. Domni tagida joylashgan bo'ladi.